O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi tegishli farmoni ijrosini ta'minlash hamda sambo sport turini ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida yanada ommalashtirish maqsadida Andijon viloyatida Ichki ishlar vazirligi tarkibiy va hududiy bo'linmalari terma jamoalari o'rtasida sportning sambo va jangovar sambo turlari bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasiga start berildi. Sambo sporta insonda axloqiy irodaviy va har tomonlama jismoniy rivojlanish, epchillik, kuch, chidamlilikni oshirish, taktik tafakkurni rivojlantirish, vatanparvarlik fazilatlarini shakllantirishda samarali vosita sifatida qaralib kelinadi. Ma'lumot o'rinda 31 oktyabrdan 4 noyabr kuniga qadar o'tkaziladigan musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri bosqichi chempionatlarida g'olib va sovrindor bo'lgan 252 yaqin sportchilar 7 vaznda kurash olib boradilar. Sporting sambo va jangovar sambo bo'yicha ichki vazir kubogi o'tkazilyapti Andijon viloyatida. Andijon viloyati tashkilotchilik bo'yicha masalalari a'lo darajada. Musobaqa o'ta qiziq bo'lyapti, raqobat o'ta kuchli. Butun O'zbekistonimizni ko'zi ko'ringan bolalar yetib kelgan. Dog'ida yutish maqsadi bor, dog'ida 2 ta kuni yutdik, chempion bo'lib, yorug'dan qaytib kelish niyatimiz bor. Ichki ishlar vazirligi tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalari shaxsiy tarkibini jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishiga jalb qilish natijasida ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, sambo sport turi bo'yicha sportchilarning mahorat darajasini oshirish, kuchlilarni aniqlash hamda g'olib va sovrindor bo'lgan xodimlar orasidan Ichki ishlar vazirligi terma jamoasini shakllantirish maqsadlariga qaratilgan musobaqa qizg'in suratlarda davom etmoqda.